assalomu alaykum rmatiyub tomoshabinlari bugun o'n beshinchi fevral ikki ming yigirma to'rtinchi yil mana inh o'sha xonamizni taxlab oldik yuz foiz tugash шпаловкаar tyaga ishlari yamoq chamoqlari bor tepalar ularni to'g'irladik mana как положено bo'ldi hozir endi to'rt besh kundan keyin xabar olib qurigandan keyin шhкуркаlarni qilib o'sha aboy jarayonlarni boshlaymiz inshalloh yettiga uch o'ttizlik xonamiz ellik mingdan s haqi bo'lyapti metr kvadratiga tyagalar oq podagonnia ham oq bo'ladi o'n yil oldin o'zimiz qilganmiz remontini oldin shunaqa tyagalar moda edi va tepa oq tepa ham oq tillorham surtamiz shu effekt berib chiroyli qilamiz xonani kuzatib boringlar sakkizta galaga qo'yildi yevro o'sha elektromontaj bo'ldi o'zgartirildi videolar chiqqan youtube kanalimizda baho berasizlar ishimizga tugagandan keyin ham ko'rsatib o'tamiz obuna bo'lmay ko'rayotganlar bor ekan azizlar obuna bo'lib qo'yinglar qo'llab quvvatlab tursangizlar kanalimizni chiqarib boraveramiz mana dumaloqlariga ham o'sha tyagadan yopishtirib ketdik samarez qotirib taglarni e, tekislab ikki santimetr tushdi sababi potalog egri bo'lgan ekan o'sha standart chiqadi tep tekis bo'lib hech qanaqa e, bugor bo'lmaydi tyagrlarimizga o'sha e, razmer bir xil o'sha o'nmi e, o'n to'qqizmi to'qqiz toguz, sakkizmi sakkiz bo'lib so, chiqadi o'nligidan oldik mana bu yog'lar kichkina ekan o'shanga qarab tekisladik mana ho'l turibdi va mana bu yog'imiz ham ikkita judayam egri bo'lgan ekan потолок o'shani подгоня to'g'irlab to'g'irlab o'sha tekislabo mana ho'l turibdi haliham ishimiz davom etyapti hammaga rahmat bizni kuzatishda davom eting yaqin kunlarda aboy jarayonlarini ham ko'rsatamiz inshaalloh kuzatib borsangizlar hamma ishiga omad musoffirdilek akaa kuch quvvat sog'lik tilaymiz telefon raqami ekranda bo'ladi whatsapp telegram ulangan aloqaga chiqaverasizlar qashqadaryo kas tuman toshquduq qishlog'i shbu zakazimiz patolog aboy xizmatlari mavjud surxondaryo qashqadaryo samarqand buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz aloqaga chiqaverasizlar hammaga rahmat sog' bo'linglar